Mana, hurmatli obunachilar. Mana shu qo'ylardan bor ekan. 4, 4,5 dan qarab so'rashayotgan ekan, o'ziga qarab so'rashayotgan ekan. Bozor har xil qilayotgan ekan qo'ylarni. Yo'q desang, narigi ikkita kattani qo'shing. Mana qo'ylar. Qo'ylar. Bular soni nechta aka? 14. 14 degan soni. Bozor eng pastini nechi qildi? Eng pasti 3.2 qilyapti. Eng pastini 3.2 qilayotgan ekan. Yana bormi bulardan? Nomer ayting. 95lik. 95lik. 008 008 90 05. 90 05. Obunachilar. Bulardan yana bor ekan. Ha? Mana shu qo'ylarga 4 dan so'rashayotgan ekan. Bozor 3,5 qilayotgan ekan. Har qo'y o'zini olaman. 3,5 qilayotgan. Son nechta bularni? 20 ta ekan. Qo'y, qo'zilar. Bulardan yana bormi? Bor. Nomer ayting. Blogermisan sen ham? Ha, nomer ayting. 95lik. 95lik. 897 01 897 01 01 ga telefon qilsanglar, bunaqalardan yana bor ekan. Tojikistondan kelayotgan ekan прямой. Mana shu qo'y 3 milliondan so'rashayotgan ekan. Son nechta bularni? 15 ta ekan. Bulardan yana bormi? Ko'p. Nomer ayting. 93lik. 93lik. 304 21 21. 304 21 21 ga telefon qilsanglar, bunaqa qo'chqorlardan yana bor ekan. Mana qo'chqorlar. Ana shu qo'ylarga 4,5 dan so'rashayotgan ekan. Bular soni nechta? 14 ta ekan. Sirdaryoni qo'zi qo'chqorlaridan. Bulardan yana bormi? Nomer ayting. 99lik. 99lik. 531. 531. 27 26. 27 26. Shu qo'ylardan bor ekan. Sirdaryonikidan ekan. Qo'ylarning soni zo'r. Mana, hurmatli obunachi, Samarqand qo'ylari bor ekan. Son nechta bularni? 25 ta ekan. Bulardan yana bormi? Bulardan yana bormi? Nomer ayting. 95lik. 95lik. 949 948. 948. 20 11. 20 11. Soni 25 ta ekan. Yana bor ekan. Telefon qilaverasizlar. Samarqandni qo'zi qo'chqorlaridan. Mana 3,5 million so'mdan kami bor ekan. Aka, oldingizmi? Necha bo'ldi? 4 dan bo'ldi. 4 dan bo'libdi qo'chqor. Akam olibdilar. Soni mana shu o'zi 9 ta ekan. Qo'chqorlar. 4 milliondan ikkitasi bo'libdi. Mana sheriklardan sotilibdi shu ikkitasi. Mana 3,5 dan Surxondaryo qo'zi qo'chqorlaridan bor ekan. Yunglar olingan, tayyor. Son nechta bularni? 10 ta. 10 ta ekan. Bulardan yana bormi? Bor. Nomer ayting. 94. 94lik. 096. 096 16 71. Shunga telefon qilsanglar, ana shunaqa Surxondaryo qo'zi qo'chqorlaridan bor ekan. Surxondaryo qo'chqorlaridan bor ekan. 5 milliondan so'rashayotgan ekan. Bozor har xil qilayotgan ekan. Ko'rib baho berildi. Surxondaryoni qo'zi qo'chqorlaridan. Mana 5 milliondan so'rashayotgan ekan qo'chqorlarga. 3 million 800 dan aytgancha. 3 million 800 dan so'rashayotgan ekan. Qaysi sotildi? Mana shu qo'chqor sotilibdi. Bulardan yana bormi uyingizda? Nomer ayting. Nomer ayting. Telefonim yo'q. Telefonlari yo'q ekan, yana uylarida bor ekan. Sho'ro bozoriga kelsanglar, ana shu odamda bor ekan. Mana shu qo'chqorlar 5 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Bozor nechi qilyapti? 4,5. 4,5 qilayotgan ekan bozor. Bulardan yana bormi? Nomer ayting. 99lik. 99lik. 359. 359 27 80. 27 87. Bu qaysi qo'ylar? Surxondaryo qo'zi qo'chqorlaridan ekan. Son nechta? Ko'p ekan. Bozorga olib tushganlar shu ekan, lekin soni ko'p ekan lekin. Mana shu qo'chqorlardan bor ekan. Mana shu qo'chqor sotilibdi. Son nechta bo'pti? 10 ta ekan, 9 ta qoldi, bittasi sotilgani bilan. Bulardan yana bormi? Bor gaplashaveramiz. Nomer ayting. 95lik. 95lik. 823 823 30 30 32. 32. Jahon akamda bor ekan shunaqa qo'chqorlarda. Surxondaryoni.